Assalomu alaykum aziz va muhtaram teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalida yana aslida qanday ko'rsatuv? Biz qadim va yaqin tariximizning eng haqqoniy aksini ko'rish, bu borada bahsli va munozarali jarayonlarni birgalikda muhokama qilishni maqsad qilganmiz. Demak, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Sizlar barchamizga yaxshi ma'lumki, keyingi paytlarda ko'plab sohalar qatori aynan tariximizni o'rganish, tadqiq qilish va targ'ib qilish borasidaga katta e'tibor qaratilmoqda. Buni birgina misolni yaqin tariximiz misolida ham aytishimiz mumkin. Bugungi kunda jadidlarimiz hayoti va merosini tadqiq qilish, o'rganish bu bo'yicha juda ko'plab ishlar qilinmoqda. Bugun aslida qanday ko'rsatuvimizda aynan mana shu davr, mana shu jadidshunoslik sohasida qilinayotgan ishlar haqida suhbatlashamiz. Bugun mana shu mavzuda suhbatlash uchun studiyamizga bir guruh mutaxassis olimlarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Bahrom aka, keyingi paytlarda aynan o'sha jadidlar ma'rifatimiz fidoilari, ularning shaxsini aniqlash, ularni oqlash bo'yicha, ularni butun o'sha jamiyatimizga, xalqimizga, yoshlarimizga butun ziyoli bir vakillari tomonidan bugun keng miqyosda ular tanitish bir davri boshlandi desak xato bo'lmaydi. Buning uchun mamlakatimizda hukumatimiz tomonidan, davlat tomonidan kerakli qarorlar, farmoyishlar chiqyapti. Kuni kecha ham mana yaqindagina prezidentimizning maxsus qarorlari chiqdi. Siyosiy qatag'on qurboni bo'lgan yurtdoshlarimiz hayoti va faoliyatini o'rganish, targ'ib etish hamda ularning xotirasini abadiylashtirish borasidagi ishlarni kengaytirish to'g'risidagi qarori. O'ylaymanki, bu qaror mana shu davr tarixini o'rganish bo'yicha navbatdagi bir qadam bo'ldi desak, Bahrom aka xato bo'lmaydi. Mana shulardan kelib chiqib, mana keyingi paytlarda tariximizning mana shu davrini o'rganish, mana shu davrga e'tibor qaratish bo'yicha olib borilayotgan ishlar haqida to'xtalsangiz, marhamat. Haqiqatdan ham keyingi o'sha 2 oy, 3 oyning ichida jadidlar merosi Buxoro shahrida muzeyini tashkil etilishi xalqimiz tomonidan yaxshi kutib olindi. Chunki ko'p savollar bo'ldi yoki o'tgan yilni so'ngida o'sha xalqaro jadidlarning ilmiy adabiy merosi bo'yicha bir konferensiya bo'ldiki, hozir to'plam chiqish arafasida o'zim ko'rib dunyodagi aytishimiz mumkin, dunyodagi barcha taniqli turkistonlik o'sha jadidlar faoliyatini o'rgangan jadidshunos olimlarning hammasi jalb qilingan, ular bajonidil kelgan va katta-katta maqolalar bilan ishtirok etgan. Bu endi davlatimizda qilindiku degan narsa yo'q, aksincha yana chuqurlashib borayotganini ko'rsatadi. Bu balki bitta bizda emasdir, haqiqatdan ham xuddi shunday harakatni biz Qozog'istonda, Qirg'izistonda, ya'niki o'zlikka qaytish, o'zlikni anglash, kimlik masalasi jiddiylashib borayotgani bilan ham biror voqelik bo'ladigan bo'lsa, xalqimiz tomonidan juda katta bir ko'tarinkilik bilan kutib olayotganini ham alohida qarash kerak. Sababi shu oqlovlar jarayonida bo'ladimi yoki bo'lmasa shu yo'nalishdagi bir ko'rsatuv bo'ladimi, yoshi katta, hamma juda katta qiziqish bilan kutayapti. Yana bir ehtiyoj bor yoshlarimiz orasida ham. O'ylaymanki, hukumat mana shu yo'nalishni yanada rivojlantirish orqali endi davlatning o'sha xalq tomonidan o'sha xalqning deymizmi yoki yoshlarimizning deymizmi tafakkurida shu egamenlik yoki bo'lmasa o'zini tarixini chuqur anglashni, bilishni ahamiyatiga urg'u berayotganga o'xshaydi-da. Endi haqiqatdan ham tarixiy adolatsizlik, tarixdagi o'sha adolatsizlik avlodlarga, avlodlar tafakkuriga, o'ziga, vataniga bo'lgan ishonchni qanaqadir so'ndirib boradi. Shu uchun masalan o'sha mavzularda gap ketganda, o'zingiz boya suhbatdan oldin aytib o'tdingiz, bosmachi degan narsa haligacha o'sha bir salbiy nima bilan odamlarni ongida tilida yuradi deb, garchi bu yo'nalishda bir 3 yil 4 yildan beri boshlandiki, o'sha yirik ulamolar va o'sha qo'liga qurol olib shura
mamlakatının adolatsizligiga qarshi jang qilgan insonlar o'sha 50-yinchi yillarda gap söz bo'lgan emas. Bugun 28 mingdan ortiq hozir bilishimiz bo'yicha jinoyat ishi turibdi. Ba'zilarida 10 kishi, ba'zilarida 100 dan ortiq odamlar bor va agar hozirgi tezlikda ketsak, bu bir necha 10 yilni talab qilishi mumkin. Mana shu so'nggi qarorda, hozir aytilgan qarorda 10-chi bandida aytib o'tilyaptiki, reabilitatsiya to'g'risida qonun chiqarishdi Adliya vazirligi va Bosh prokuratura. Yoqimasa tarixchilarimizga ko'pincha qiyinchilik tug'dirayotgan, ayniqsa yosh tarixchilarimizga qiyinchilik tug'dirayotgan o'sha maxfiylikda bo'lgan haligacha arxiv. Bu masala ham ko'rilyaptiki, demak, endi biz haqqoniy tarixni yaratish uchun bu qaror bizga huquqiy asos beradi va buni anglagan insonlar, buni demak sezgan odamlar juda katta bir quvonch bilan hatto to'g'risi tarixchilarni tabriklashyapti ham deyishimiz mumkin. Sababi bu bundan keyingi yoziladigan tarixlar o'ylaymanki ancha asosli va ancha qo'rquvdan xoli yoziladi. Ya'niki nima bo'lar ekan, maxfiy material deb endi u bu yerda arxivda ayblash qiyin. Masalan, u endi berilgan o'sha qaror bo'yicha ishlaydi. Lekin davlat uni agar ochib tashlaydigan bo'lsa, bu axborotlar bemalol o'sha ilmiy muomalada aylanadi va kechagi kunimizga bo'lgan tarix, yoziladigan tarix ancha haqqoniy va ancha to'g'ri yoziladi. Bu esa mamlakatimizda o'sha g'oyasini, ideologiyasini demak asosli qilib ko'rsatadi, yanada mustahkamlaydi deb aytishimiz mumkin. Bahrom aka, mana o'zingiz yaxshi bilasiz, bevosita o'sha sud jarayonlarida ham qatnashdingiz. 2021 yildan 2024 yil oralig'ida 1200 ta shaxs oqlandi. O'sha siyosiy qatag'onga uchragan shaxslar. Bular orasida o'sha Qodiriydan tortib Ibrohim Laqaygacha, undan tashqari o'sha xorijiy mamlakatlarga tutashib ketgan, xorijiy mamlakatlarda demak o'sha vafot etib ketgan shaxslar ham bor. Va ularning bugun avlodlari bugun yashayapti, bor. Mana shular haqida ham eng o'sha siz jarayonlarda qatnashdingizda kimlar, yana kimlar bor ediki, ularning avlodlarining qalbidan o'tayotgan bir fikr, tuyg'ular ham borda. Ayrimlarini mana shu studiyaga ham chaqirganimizni eslasangiz. To'g'ri, hozirgina bundan bir necha minut oldin bir xabar keldi. Moskvadan kelgan ekan Rahmatjon Avazjonovni avlodlari va ular o'sha Toshkent City Mall'da bo'lishibdi va uzoq bir ali rahmat aytib minnatdorchiligini bildiryapti. Bu xabarni eshitgandan keyin yetib kelgan va hali o'zimizni xalqimizning bir qismi hali borib ko'rib ulgurmasdan, demak, xorijdan yoki bo'lmasa o'sha Germaniyada, Turkiyada avlodlar borki yoki Saudiyadagi, Misrdagi, Afg'oniston orqali dunyoga tarqab ketgan o'sha paytdagi adolatsizlikdan haligacha bahosini topmagan uchun ularni tili, ularni vatan haqidagi o'yi kemtik edi. Bu oqlovlar bizga ularni demak o'sha haqiqa ular jinoyatchi emas, aksincha vatan, ozodlik, hurriyat deb kurashgan zotlarning avlodlari ekanligini demak ularga asos berdi va bugungi kunda ular tomonidan juda ko'p shu ijobiy fikrlar, ijobiy xabarlar kelib turadi. Vatanimizni ichida ham borki shunday odamlar, ba'zida shunday bir voqealar bo'lgandi, masalan Namanganga borganda nima uchun bunaqa bo'layapti, nima uchun oqlov bo'layapti, axir bu haligi yana bir baloni ko'tarish bo'ladi fuqarolar o'rtasida. Endi bu qo'rqinchli day tuyuladi ba'zi odamlarga, ya'ni yana o'sha narsalarga qaytiladimi? Lekin ikkinchi bir narsa borki, nima uchun o'sha adolat deb, hurriyat deb fido bo'lgan insonlarni masalan oqlamaslik kerak? Demak, biz haqiqiy ma'nodagi o'sha nahotki bayrog'imiz, nahotki Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi o'rnimiz yo'qki, o'sha
tarixiy haqiqatni ayta oladigan demak huquqimiz bo'lmasa, kechadan qo'rqish, o'sha voqeliklardan qo'rqish. Shuning uchun bu oqlovlarning oqibati juda katta bir o'sha bilgan odamlar orasida nimani keltirib chiqardi? Fikrlar to'qnashuvini va haqiqiy o'sha qiymat belgilana boshladi. Ushbu qarorda nihoyatda muhim bandlar bor. Mana shunday bandlardan biri har yili oktyabr oyining birinchi haftasi mana shu jadidlarni hayoti va ijodini bir targ'ib qilish, o'rganishga bir alohida e'tibor qaratilyapti-da. Endi bilamiz, tarixga murojaat qilsak, 4-oktyabr millatimiz fidoilari otib tashlangan. Garchan ularning o'sha o'limi haqidagi qarorlar 5-oktyabr sanasida chiqqan bo'lsa-da, butun 20-asrni agar olib qaraysak, 100 mingdan ortiq insonlar turli o'sha qatag'on davrlarida qatag'onga, siyosiy qatag'onga uchraganligi to'g'risida bugun tarixiy faktlar bor. Birgina o'sha katta qatag'on deb atalgan davr 38-37 yillarda 13 mingdan ortiq odam, begunoh odam otib tashlanganligi to'g'risida faktlar bor. Mana shu ma'lumotlarni bir ko'z oldimizdan o'tkazsak, har yili mana shu oktyabr oyining birinchi haftasida o'sha deylik mana shunday bir yaxshi va xayrli bir amallar, tadbirlar o'tkazilishi bu ijobiy holat deyishimiz mumkin. Endi ma'lumotlarga murojaat qiling. Siyosiy qatag'onga turli o'sha 20-asrning boshlarida, o'rtalarida, keyingi davrlarda ham o'sha o'zbeklar ishi, paxta ishi deganda bir davrlar boshdan kechirildi. Mana shular shu davrlarni bir tahlil qilaylik, murojaat qilaylik. Raqamlar nimalarni ko'rsatyapti? Inson biron bir asar o'qir ekan yoki tarixiy hujjat, tarixiy voqealikni o'rganar ekan, o'z oldiga aslida qanday bo'lgan ekan degan o'rinli bir savolni qo'yadi. Ana shu savolga javob topish maqsadida ana shu asarni o'qib tugatish yoki bo'lmasa izlanish tadqiqot olib boradi. Mana biroz oldin farmoyish 5598 sonli prezidentimiz farmoyishi e'lon qilingan. Mana shu farmoyish asosida O'zbekiston Respublikasidagi butun tarixchi olimlar tadqiqot olib bordi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasidagi arxivlarda tadqiqot olib borildida. Ana shu izlanishlar natijasida qatag'on qurboni bo'lgan yurtdoshlarimizning adashmasam 30 mingga yaqini, 14 ta hudud, ya'ni 12 ta viloyat, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Toshkent shahri bo'yicha xotira kitobi yaratildi. Ana shu xotira kitobiga qatag'on qurbon bo'lgan shaxslarimizni biz aytamiz 100 mingdan ortiq deyapmiz, lekin o'sha 100 mingdan ortig'ini hali biz topib o'rgana olmadik. Shu 30 mingga yaqinini shu xotira kitoblarida o'rganildi. Buni ham ko'pchiligi o'sha maxfiyligi sababli uchun bugun o'rganilmayotgan. Birgina tadqiqot olib borgan O'zbekiston Milliy arxivi fondini haqida misol keltirmoqchiman. O'zbekiston Milliy arxivini O'zbekiston SSR Oliy sudi, ya'ni 1714 fondi bor. Shu fondni 1917 yildan 1924 yilgacha bo'lgan davr oralig'ida qanday hujjat bor? Kim nima sababdan qatag'on qilingan? Bu haqida umuman ma'lumotga ega emasmiz. Chunki bu fondni hujjatlar hammasi maxfiylik ostida saqlanayotganligi uchun uni beriladigan o'sha qanday hujjatlar borligi ro'yxati, ya'ni biz opis deymiz, ro'yxati ham maxfiylik ostida saqlanayotganligi uchun uni hech qanday xabarimiz yo'q. Nima ma'lumoti bor? Kimga oid hujjatlar? Kimlar tergov qilingan? Qaysi shaxslarga tegishli? Bularni bilmadik. Endi biz izlanishlarni boshladik 1925 yildan boshlab. Uni ham oxirigacha yetib bormadik. Chunki bularda yana bir maxfiylik masalasi bo'ladigan bo'lsak, yana bir muammoli jihati bor. Eski o'zbek yozuvida, ya'ni qo'l yozma asosida yozilgan, ko'plab tarixchilarimiz tomonidan buni ham o'chib ketish anaqalari bor. Yozuvlar juda xira, o'qish imkoniyati qiyin. Ham tarixchilarimiz hammasi ham eski o'zbek yozuvini o'qib olmasligi jihati, bu o'sha belgilangan muddatda imkon qadar o'rganishga harakat qildik va shuncha shaxs soni aniqlandi. Lekin bu kitob ham hali oxiriga yetmagani uchun raqamlar nashrdan chiqmadi. Endi aynan bu shu kecha kunga qabul qilingan qarorda bu narsa ham qayd etib ketilgan, ya'ni o'sha hududlar bo'yicha xotira kitoblarini nashr qilish masalasi. Xo'p, endi keyingi masalaga to'xtaladigan bo'lsam, bu aynan o'sha oktyabr oyining birinchi haftasida siyosiy qatag'onlarni yod etish haftaligi deb targ'ib qilish yoki bo'lmasa bo'lsa aynan shu nishonlash haftasi bo'lsa, demak, birgina
misol tariqasida maqolam ko'tarib kelganman 2023-yil O'zbekiston tarixi jurnali 1-sonida aynan o'sha ozodlik va ma'rifat chilik uchun ayblanganlar nomi ostida maqola yozganman. Bu maqola 70 betni tashkil qiladi. Xo'p, endi bu hammasi yozma bo'lmasa ham, lekin bu 13 ta shaxs, ya'ni birma-bir sanab o'tsam, Abdurrahim Fitrat, Abdulla Qodiriy, Abdulhamid Sulaymon, Ashurali Zohiriy, Abduvosiq Muhammedov, Anqaboy Xudaybaxidov, Azam Ayubov, Bosit Qoriyev, Otajon Hoshim, Sanjar Siddiq, Shokirjon Rahimiy, Qayyum Ramazon hamda G'ozi Yunus haqidagi biz aytayotgan o'sha O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati arxivida maxfiylik ostida saqlanayotgan hujjatlari ilova qilingan. Xo'p, bunga qaysi hujjatlar ilova qilingan? Xo'p, bunga aynan o'sha shaxsga tegishli bo'lgan, ya'ni u tergovga olingan, qamoqqa olingan paytdagi to'ldirilgan anketa hujjati. Undan keyin uni ustida o'tkazilgan sud va sudda chiqarilgan hukm hujjati va uni otilganlik haqidagi ma'lumotnomasi taqdim ilova tarzida maqolaga kiritilgan. Shu birgina 13 ta shaxsni ustidan o'sha izlanishlar olib borish yoki bo'lmasa o'shlar haqida yig'ilgan ma'lumotlarni 70 betda tashkil qiladigan bo'lsa, agar biz aytayotgan o'sha 100 minglab yurtdoshlarimizni har biri bo'yicha alohida chiqarsak, bular hali necha minglab, nechta sahifali, nechta jildli kitoblar chiqishini tasavvur qilishimiz qarorda aynan Bahrom aka shu siyosiy qatag'on qurbonlari va jadidchilik harakati namoyandalari faoliyatiga bevosita daxldor bo'lgan qo'lyozma, kitob, surat va buyum shaklidagi tarixiy madaniy ashyolarning davlat muzeyiga topshirilishi masalasi ham kun tartibiga chiqyapti. Bilamiz, bugun mana siz faoliyat ko'rsatayotgan qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyida boshida mana manbalar, maqollardan o'qiymiz. Mingga yaqin bir eksponatlar borligi aytiladi-da. Endi bugunga qarang. Bugun ularning eksponatlarini sanaydigan bo'lsa, 20 mingga yaqin deyilyapti. Bu fakt bu. Demak, biz hali bularni ilmiy merosi, bir ular bilan bog'liq bir xotira manbalarini yig'ish alohida masala, lekin ularga tegishli bo'lgan materiallarni ham xalqimizning bir qo'lidan yig'ib olib, maxsus muzeylarga olib, yana jamoatchilikka targ'ib etish masalasi ham bor edi. Bu ham bir og'liqli yechimini kutayotgan bir masalalar edi. Prezidentimizning mazkur qarorida o'ylaymanki, bu alohida band qilib kiritildi. O'ylayman, yana bu bo'yicha eksponatlar o'sha maxsus bir manbalar yig'ilishni boshlaydi. Qo'shimcha fikrlar, marhamat. Aslida Bahrom aka bilan bir zamonlar hamkasb bo'lganmiz, qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyida. U aslida asosiy materialni Bahrom aka uzoq yillar o'sha maxfiy arxivlarda, kemirli arxivda ishlab olib kelingan. Bugun aslida o'sha muzey ilmiy xodimlari yiqqan manbalar 30 mingta. Agar bevosita mana shu jadidchilik yoki siyosiy qatag'onlar davri bilan ishlagan respublika olimlarini materiallarini agar muzeyga jo'natiladigan bo'lsa, bu ko'rsatkich ancha adadi umuman salmoqli tashkil qiladi, chunki bevosita arxivda o'tirganimizda ham mana shu topilgan narsalar barchasi arxivga kirim qilinardi va mana suhbatimiz boshida ham aytildi, uni yetkazish, xalqimizga ta'rif qilish, ana ayniqsa yaqinda o'sha jayitlar Turkistonga maktublar ko'rinishidagi zamonaviy ko'rinishda o'sha zamonaviy multimedia vositalarida xalqimizga yetkazish uni ta'sirini, uni targ'ibot yanada ta'sirli bo'lishini oshiradi. Mana bugungi kunda qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi yangi binosiga kiradigan bo'lsangiz, men o'zim ishlagan paytlardan ko'ra bugungi kunda ularni shaxslarni salmog'i, yangi shaxslar qo'shilgan. Masalan, bir paytlar o'sha Akmal Ikrom shaxsi ham ancha so'roq ostida bo'lgan yoki Nazir To'raqulov birinchi o'zbek diplomati. Bugungi kunda mana muzey ekspozitsiyalarida bemalol mana shaxslarni ko'rishimiz bizni quvontiradi. Ya'ni haqiqatan ham tariximizga bo'lgan, bizni tarixiy shaxslarimizga bo'lgan munosabat tubdan o'zgardi. Ya'ni ularni ilmiy jihatdan ham, hukumat darajasida ham tan olish boshlandi. Va bunaqa targ'ibot ishlarini kengaytirish juda ham odamni quvonarli hol, sababi bevosita oktyabr 1 haftaligida masalan siyosiy qatag'on qurbonlarini yod etish kuni sifatida nishonlanishi tarixchilar uchun ham, menimcha barcha aholimiz uchun ham bir katta voqea. Sababi 31 avgustda masalan birinchi prezidentimiz qarori bilan butun O'zbekistonda qatag'on qurbonlarini yod etish kuni sifatida nishonlanadigan bo'lsa, o'sha oktyabr 1 haftalik mana shu tadbirlarni bevosita bir mantiqiy davomi sifatida ko'rishimiz mumkin va albatta hukumat darajasida bu darajaga olib chiqilishi o'sha tariximizda eng hasratli va shu bilan birgalikda ko'pchilikka noma'lum bo'lgan
qismlarini o'rganish va bevosita dastlabki yillarda o'sha quloqlashtirish yoki adabiyot, san'at, fan nomonidan o'rganish bo'lsa, bugungi kunda hamma soha, diniy ilm olimlarini, harbiy soha yoki sud huquq tizimi sohasida faoliyat ko'rsatgan siyosiy qatag'on qurbonlarini oqlash yoki ularni merosini o'rganish bo'yicha ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti va bular ham agar o'sha muzey qonun qoidasi yoki muzey tartib bo'yicha ekspozitsiyalar, yangi ekspozitsiyalar yaratilsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi va xalqimiz umuman biz o'sha tariximizni o'chmasiz qoldirgan turli xil soha vakillari haqida ham yetarlicha ma'lumotga ega bo'ladi va xalqimiz orasida ko'pincha ikkilanishlar bor, o'sha shaxslar bor orasida, ayniqsa siyosiy qatag'onlar nafaqat oddiy xalqda, balki o'shalarni avlodi bo'lgan insonlarda ham juda ko'p ikkilanish bor, hatto murojaat qilish borasida ham ikkilanish bor. Bu qaror shularga nuqta qo'yadimi? Mana shu nuqta qo'yiladi, bevosita nuqta qo'yiladi. Chunki mana Bahrom aka bevosita shu maktublar bilan ishlagan, bevosita odamlar o'sha paytda ham hech qanaqa to'siq yo'q edi. Murojaat qilib o'zini ota avlodi yoki qaysir bobosi haqida bemalol ma'lumot olish mumkin edi. Ularni o'ylantirayotgan, shu paytgacha ularni qiziqtirayotgan, o'ylantirayotgan savollar asosan nimalardan iborat bo'lgan? Ko'proq ular qo'rqardi, murojaat qilsa bo'ladimi? Ular haqida ma'lumot olishga ikkilanishardi. Meni ham qamab qo'ysa nima qilaman degan fikr bo'lganda, to'g'rimi? So'rashga qo'rqardi. Mana mustaqil yillarda ham haligacha so'rash haqida yoki murojaat qilish haqida qo'rquv bor. Masalan, muzeyda har doim, muzeyni o'zida ham yoki rahbariyatda ham har doim ochiq bo'lgan, fuqarolarimiz, yurtdoshlarimiz bemalol murojaat qilib, o'sha quloq bo'ladimi yoki siyosiy qatag'on qurboni bo'lgan insonlarni o'zlariga o'sha bobosi haqida yoki ota-onasi haqida bemalol ma'lumot olish huquqiga ega. Lekin ko'pchilikda bir hadik bor, ikkilanish bor. Mana bu qaror chek qo'yadi va bevosita mana shu ko'rsatuv orqali aytish mumkin, o'sha qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyiga murojaat qilinsa, mana shu maktublar orqali nechta taqdirlar mana Bahrom akani bevosita tashabbusi bilan topilgan, qancha insonlarni bir quvonchiga sabab bo'lgan mana shu arxivlarni qayta ko'tarish jarayonida. Albatta, men o'zi umuman mana shu davrni o'rganish, ko'p narsalarni ochish, bu o'ylaymanki birinchi o'rinda mana shu davrni o'rganayotgan olimlarga sharoit yaratishdan boshlanadimi deb o'ylab qolamanda. Yaqinda men qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi ma'muriyati uchun yaratilgan yangi bir binoni borib o'zim ko'zidan kechirdim. Markaz direktori Baxtiyor Hasanov, professor Baxtiyor Hasanov ko'rsatdi, ko'rdik, Bahrom aka siz bilan ko'rishdik. Juda ajoyib sharoitlar bor. Arxiv manbalar uchun yoki boshqa bir masalalar uchun ko'rib havas qildik. Mana bunday sharoitda endi faqat olimlarimiz oldida turgan masala, endi hamma masalalar ochilib ketdi. Prezident qarorida aytilyaptiki, endi maxfiylik yo'q. Endi o'rganish kerak bo'ldi. Biz kuni kecha biz katta-katta dunyo xalqaro darajasidagi ko'rgazmalarni tasavvur qilish qiyin edi. Bugun poytaxtimiz markazida Toshkent City deb aytayotgan joyimizda juda katta jadidlar bilan aynan biz siyosiy qatag'onga uchragan deb aytayotgan shaxslarni bugun juda katta bir ko'rgazmasi mana Bahrom aka tashkil etildi. O'zingiz borib mutasaddilardansiz. Mana shunday ishlar bo'layaptiki, bu bizga nima beradi? Shu haqda ham fikrlashaylik. Hozirda qatag'on qurbonlarini merosini ochish va ular to'g'risidagi ma'lumotlarni izlab topish bo'yicha arxivda juda ham katta ma'lumotlar bazasi mavjud. Va bu bo'yicha ishlar asosan 2020-yil 8-oktabrda prezidentimizning 5598-son qarorlariga asosan O'zbekiston Milliy arxividagi qatag'on qurbonlari to'g'risidagi ma'lumotlar Qatag'on qurbonlari davlat muzeyiga topshirildi. Xususan ko'rishimiz mumkinki, bunda o'rganilganda 12 ta viloyat bo'yicha hamda opamiz aytdilar, Qoraqalpog'iston, Toshkent shahar bo'yicha o'sha qatag'on qurbon bo'lgan shaxslarning ma'lumotlari mavjud. Va bular berilgan ma'lumotlarda 2 ta diskda 1846 ta kadrni tashkil etibdi, taqdim etilgan va bundan hozirda ochilmagan hujjatlar ham mavjud. Bizni o'sha tarixchilarni ko'z oldida asosan turadi bu arxiv manbalarini maxfiylik masalasi. Hozirda endi oldin bilishimiz mumkin qatag'on qurbonlari bo'yicha ham hujjatlar berilmasdi va ular maxfiyligida saqlanadi. Lekin bu o'sha
Prezidentimiz farmonlaridan keyin o'zi aslida barcha arxiv hujjatlarini maxfiylikdan chiqarish bo'yicha o'z arxiv agentligi hamda bir nechta tashkilotlar yordamida bu hujjatlar maxfiylikdan chiqariladi va bu bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Hozirda endi milliy arxivga taklif etib qolamiz. Hozirda tarixchilarni shu arab alifbosi eski o'zbek yozuvida yozilgan hujjatlarimiz bor. Asosan milliy arxivdagi hujjatlar fors va eski o'zbek yozuvidagi hujjatlar hisoblanadi. Va olimlarimiz ham bularni o'rganishdagi eng qiyinchilik muammolardan yana bittasi maxfiylikdan tashqari bu til masalasi bo'yapti. Ko'ramiz, bir qancha men o'zim shaxsan bundan bir necha kun oldin shu Qatag'on qurbonlari bo'yicha hujjatlarni ko'rganimda taqdim etilayotgan hujjatlar bir qanchasi ochiqlandi, o'sha maxfiylikdan chiqarildi. Endi va bu bo'yicha tarixchilarimizga yana ham qulay sharoitlar O'zbekiston Milliy arxivida yaratib berilmoqda, xususan ularni faoliyatlarini yanada chuqur olib borish maqsadida bir qancha yo'l ko'rsatkichlarimiz, ya'ni putevoditel deyiladi, o'shalar bo'yicha ishlar olib borildi. Bundan tashqari ro'yxatlar, arxiv ro'yxatlari bo'yicha elektronlashtirildi. Hozirda yana bitta tizim arxivlarda ishga tushgan, bu arxivlar hujjatlarini elektronlashtirish masalasi va bu elektronlashtirilganda tadqiqotchilarga qulaylik tomonlari ularni ortiqcha nima qidiruvlarsiz bitta qidiruv berilganda ulardagi ma'lumotlar chiqib kelish bazasini takomillashmoqda. O'ylaymanki, ana endi menimcha tarixchilarimizga yana ham yengil bo'ladi va bundagi Qatag'on qurbonlariga oid ma'lumotlar o'rganish va keyinchalik esa ularni xotirasini ochish va ularni oqlash bo'yicha ma'lumotlar yana ham chuqur o'rganiladi degan umiddaman. Bundan tashqari esa nafaqat O'zbekiston Milliy arxivida bu to'g'risidagi Qatag'on qurbonlari haqidagi ma'lumotlarni olish mumkin, balki Rossiya Federatsiya arxividan ham tarixchilarimiz o'rgansa, masalan, arxiv xodimlari bilan birgalikda ularni nima desam bo'ladi, ma'lumotlarni ochiqlash yana ham oson bo'ladi va shu tarixchilarga, xalqimizga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni ola olamiz degan umiddaman. Tarix to'g'ri insonning, demak, o'ziga yoki ishonchidan tashqari ikkinchi bir narsaki, tarix bu davo, ya'niki o'zini demak kechagi huquqiga davo qilish haqqi bo'lmagan millat haqiqiy ma'noda mustaqil davlat qura olmaydi. Bu bugungi kunda O'zbekiston siyosatining mana bunaqa qarorlar bilan qadam qo'yayotgani yangi geopolitik dunyoda o'zining o'rnini, o'zining demak mavqeini so'rayotganligini ham anglatadi. Bu juda chuqur siyosat va o'ylaymanki, bu kelajakda hali bizi demak davlatchiligimizga juda katta imkoniyatlar eshigini ochadi. Shu va har bir fuqaromizga ham, bugun biz juda tez ko'payayotgan mamlakatimiz, juda tez o'sha demografik o'sishdagi mamlakatimiz. Mana bunday holatlar demak tarixni yaxshi targ'ib etish orqali endi uni dunyo siyosatidagi o'rnini, haqiqiy mavqeini so'rash uchun ma'naviy huquq beradi. Bundan bir necha yil oldin Shukrullo domlani ziyoratiga bordim. U kishi kafansiz ko'milganlarni yozgan, shu soha bo'yicha hukumat rahbariyati bilan ham fikr bir stolda o'tirgan odam edi. Bir shu ish, jinoyat ishi davomida bir menda savol tug'ilib qoldi. Bir o'sha Germaniyada bo'lgan shu Shuhratning romandagi bir voqealar va o'sha tergovda aralashgan bir ayol. Shu savolni bergan paytimda u kishida birdan o'zgarish paydo bo'ldi. Boyagi odam yo'qolib qoldi. Keyin ozginadan keyin ko'zli namlanib uxlab qoldi. Endi boyagi qo'rquvdi. Bu misolki kelini endi mendan ozgina nima qilib, ya'ni shunday odam qo'rquvda, shunchalik qo'rquvda o'sha davrda his qila olmagan ekan, oddiy odamlarimizni qo'rquvini biz his qila olamiz.
dünyadaki hazırki vakiylikler hem o adamın korkuğu bekarga emasligini anglatadi. Biz jadidlar qatag'on bo'lgan insonlar deganda ko'pincha bir muallimlarning, bir shoirlarning yoki bir millat ziyolilarini o'ylaymizda. Ularning orasida mana Erkinbek o'zi shug'ullangan qancha milliy harbiylar bor edi. Ularning qanday buyuk maqsadlari bor edi. Chunki askaring bor, vataning bor. Askaring bo'lmasa, vatan yo'q. Askarlik bu qo'ldagi qurol, tank yoki nima emas, qilich emas, askarlik bu buyuk g'oya. Demak, askarni birovning farzandini uyidan olib chiqib, uni maydonga qahramon qilish uchun unga undan kattaroq, qurolidan balandroq beradigan unvonu oyligidan balandroq uni g'oyasi bo'lishi kerak. Demak, o'sha g'oya dahshatli edi. Yoki bo'lmasa, ularning ichida qancha agronomlar bor edi? Qancha o'sha temir yo'l, avtomobil sozlik, elektr sozlik, meditsina ularni nimaga yo'q qilish kerak bo'ldi? Ularning tashqi siyosat, davlatlar bilan, demak, yangi dunyoda yashab qolish g'oyalari bordi. Bu qo'rquvdan tashqari, bu qonun, boya so'zimizni boshida aytdik, bu juda keng ko'lamli qonun. Shuning uchun juda nufuzli tashkilotlar, nufuzli, demak, jamiyatlar bu komissiyaga kiritilyapti. Masalan, o'sha harbiy hayotdagi yoki bosh prokuratura, adliya, ya'ni davlatning tayanchlari jalb qilinyapti. Faqat olimlar bilangina masala hal emas. Agar olimlarga berilganda edi, qarorlarimiz yetarli edi. Demak, shu darajadagi bu ko'lamli qaror bo'lyaptiki, hali bu hayotlar o'zini nimasini beradi, xulosalarini beradi va katta dunyoda katta O'zbekiston uchun, katta maqsadlar, katta qadamlar uchun va o'shanga ishonadigan avlod uchun. Avgustda biz o'quvchilarimiz yo'q bo'ladi bir kunda. 31 avgust qilib 1 sentyabrda biz bayram qilardik va istiqlolni alqardik. Endiki bir hafta qarib 1 demak bu ozgina cho'ziladi. Shu yo'nalishda hujjatli filmlar, yoshlarga qaratilgan demak badiiy filmlar olish masalasi ham ko'tarilyapti. Demak, mana shu uchun turib beradigan, shu uchun jonini fido qiladigan kerak bo'lsa vatanni o'zi deb, o'zini hayotini mazmuni deb istagan bir avlod uchun bu mafkura beradigan qaror bo'ladi va shu uchun aytilyaptiki, siz aytgan o'sha jamoat tashkilotlarining nufuzli hayotlarining xulosasi bilan bu qarorning demak ijrosi eng jamiyatning hamma tabaqasini qamrab olish kerak. Yoshlardan tortib, ya'niki bir avlod, yangi avlodga mafkura beradi. Ikkinchi bir narsamiz ham bor, qarang. Tarixiy kitoblarni o'qisangiz, hujjat o'sha asar Amerikada yozilganmi, Italiyada yozilganmi, Yaponiya olimlari tomonidan yozilganmi, umumiy xulosalarda qanaqadir o'xshashlik bordaydi. O'sha olimlarning ma'ruzalarini o'qiyotganingizda, ya'ni hammasiga berilgan hujjat bir xil. Bular Rossiyaning eng nufuzli arxivlarida ishlab kelgan, lekin o'zimizni xulosalar, ya'niki bir joydan chiqqan ma'lumot deyishimiz mumkin. Sal ko'proqdir, sal yangiroqdir. Maxfiylikdan olish deganda bunga yangi mazmun bera olish, yangi bir o'sha zamon uchun, yangi ideologiya uchun, yangi bir kun uchun qo'yilgan bitta qadam deb aytishimiz mumkin. Va shu uchun hozirgi arxivlarimizda o'zimizda bor narsani ruxsat yoki olimlarga ruxsat berish boshqa narsa, uni talqin qilish boshqa narsa. Bu hayotlar bizga shu demak maqomda shu nimani berishga qaratilgan deb hisoblayman. Bahrom aka, meni hayratga solgan bir jihat, biz endi ijodkorlar, biz ko'p o'sha adabiyot, ijod ahlini qatag'onga uchragan biz bilamiz-da endi. Adabiyotlardan o'qiganmiz, qodiriylar, fitratlar, cho'lponlarni bilamiz. Lekin siz aytib o'tdingizki, huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillari ham siyosiy qatag'onga uchragan. Mana biz o'tgan galgi o'sha bosh prokuratura tashabbusi bilan chiqarilgan tarixiy xotira beqiyos degan bir kitob nashr qilindi. Bahrom aka bilan biz mutasaddi o'sha nashrga mas'ul bo'lgan xodimlar bilan suhbat o'yishtirdik. Hozirgacha o'sha 100 ga yaqini aniqlandi, ular faoliyati o'sha kitob albomga kiritildi.
bizni o'ylantiradigan narsa o'sha davrda demak prokurorlarni ham mana yaqinda yana ichki ishlar vazirligi tomonidan maxsus yana kitob albom tayyorlanyapti ekan Bahrom aka xabaringiz bo'lsa kerak harbiylar turibdi yo'q mana shular haqida ham qisqa ma'lumot bering u jarayon qanday bo'lgan o'sha oliy sud raisini tasavvur qiling eng so'nggi oqlovimizda oliy sud raisi oqlanyapti Sa'dulla Qosimov bunga ruxsat hatto o'sha mustaqillikning dastlabki paytida bu masala ko'tarilgan va qariyb 30 yil kerak bo'ldi bir oliy sud raisi bir sudyani oqlash shunchalik qiyinmi desangiz yana o'sha boyagi birinchi maqsad kelib chiqadiki yoki harbiylar masalasida harbiylar mana Erkinjon yaxshi biladi bu yerda o'sha Turg'unpo'lat Qirg'izov degan bir namanganlik harbiy inson borda birinchi bo'lib o'sha Frunzeni bitirgan oliy qo'mondonlardan oliy ma'lumot olgan qo'mondonlardan uni 17 yilgacha tarixiga qarasangiz muallimlar seminariyasida o'qigan u harbiylarni ichida eng baland deb aytish mumkin hujjatini qarayapman fransuz tilini biladi qarasangiz endi u inson harbiy bo'lishni istayapti nima nuqta qaysi nuqta unga ta'sir qilyapti Turkiston muxtoriyatining qonga botirilishi u qurol tutdi va umrini oxirigacha shu yo'nalishning vakili bo'lib qoldi endi unga 29 yilda Munavvar Qorining shogirdi sifatida qanday qilib harbiy odam Munavvar Qorining chunki ularning g'oyasi bitta edi 29 yilda u Moskvadagi Frunze akademiyasida o'qiyotgan edi lekin Munavvar Qorining ishi doirasida tortilyapti ya'ni u harbiy bir qo'mondon bo'lishiga qaramay u haqiqiy ma'nodagi o'sha jadidlarning g'oyadoshi xuddi shunday so'zni biz o'sha Mirkomil Mirsharipovga aytdim judayam ko'p shunday insonlar borki bir paytda Samarqandda Shakuriyning maktabini bitirganlarning 80%ini biz yo'qotdik chunki shu maktabni bitirganlar Adziyning maktabi boshqa maktablardan bir shoir shu adabiyot shu sohada shogirdlar ko'p chiqdi Shakuriyning maktabini bitirganlarning deyarli hammasi borib ochildovga qo'shildi deyarli ularni ichidan Bakuda Sobir Rahimov bilan o'qigan harbiylar bor ya'niki vatanni demak mudofa qilmay turib qaysi maqsadni oldinga qo'ysang ham hech biriga erisha olmaysan demak mana shunday g'oyani shunday mamlakatni tayanchi bo'lgan insonlarni yakson qilib tashlashni evaziga bizning o'sha istiqlol orzuyimizni demak 100 yilga ko'mdilar va bu ko'milish bu g'oyalarni demak bugun ochishdan bugun targ'ib qilishdan demak keng ko'lamli maqsadlar ko'zda tutilgan yoki shunday bir savdogar insonlar borda qarang o'zi Amir Olimxon bilan qochib ketyapti vatanda yutqazdi Afg'onistonga o'tgandan keyin Turkiyaga o'tib Turkiyadagi talabalarni moliyalayapti Germaniyaga borib Britaniyaga borib hamma pulini shu bolalarga sarflayapti va aytyaptiki vatanga qaytasan endi qarang shu Said Boltabeklar uylarni sotib olib beryapti millioner Sulaymon Aminlar bularni hozir ko'ryapmizki o'zi nima bo'lgan u yerda voqeliklar mana shu nima bo'lgan degan savolga biz javob berolmasligimiz uchun demak ko'p narsalar maxfiyda edi bu maxfiyatlar ochiladi banklardagi aldab olingan masalan biz qurol beramiz deb hammani aldab pul olyapti Buxoro hukumatidan olyapti amirdan ham olyapti lekin pul yo'q bo'lib ketyapti qurol kelmayapti Turkiston demak qonga butun dunyo tomosha qilyapti mana bu voqeliklarni demak bugungi tarixiy kitoblarda biz bir afsonaga o'xshab ko'ryapmiz agar bu hujjatlar ochiladigan bo'lsa men ishonaman bu hujjatlar o'zimizda bor bu va bu hujjatlar ochiladigan bo'lsa bizni xalqimiz bizni yoshlarimiz bir mustahkamroq bo'lgan ishonchliroq bo'lgan demak g'oyalar asosida vatanning haqiqiy qo'rg'onlariga aylanadi qo'riqchilariga aylanadi kimlarningdir yozgan ertaklari asosida demak vatan qurib bo'lmaydi shuni anglagan shuni demak bugun qiymatini bilgan holatda demak shunaqa katta bir nufuzli hay'atlar bugun ish ustida olib boryapti va kelajakda bu qarorni o'sha
yo'l xaritasi ham katta bo'ladi, qilinadigan ishlari ham katta bo'ladi deb hisoblayman. Bahrom aka, to'g'ri aytayapsiz. Bizdan yetishib chiqqan mana shunday bir buyuk ma'rifat fidoilari, jasoratli bir bobolarimiz bosib o'tgan yo'lni bugun xalqimiz bilishi kerak, yoshlarimiz ularni hayotidan ibrat olishi kerak deymiz. Va prezident qarorida targ'ibot masalasiga shu bois ham alohida e'tibor qaratilyapti. Mana shunday insonlar yashagan mahallalarda, maktablarda ularning nomini abadiylashtirish bo'yicha alohida band bor. Mana yozilyapti bu yerda, o'sha Qatag'on qurbonlari xotirasi burchaklari, stendlar va boshqa ko'rgazma vositalari tashkil etilishi belgilanyapti. Bu nima beradi bizga? Bu o'sha 5518 qarori davom etdi, sababi 5518 qaror qabul qilingandan keyin xabaringiz bor, respublikadagi mavjud oliy ta'lim muassasalariga ko'plab jadidlar biriktirilganida o'sha universitetda yoki oliy ta'lim muassasasi rahbariyati tomonidan, masalan, men bilaman Toshkent axborot texnologiyalariga adashmasam Sa'diddin Sharif Xo'jayev berilgan yoki masalan shu jadidlarga yaqindosh bo'lgan iqtisodiyot universitetiga muqimiy mana ulkan haykali bor, odam quvonadi. Masalan o'sha 5518ni davom mantiqiy davom etsa ham bo'ladi va o'sha faoliyat shaxslarni ko'lami yanada kengayadi, nafaqat jadidlar balki umuman o'sha Qatag'onni turli xil ko'rinishlarida qurbon bo'lgan insonlar. Men o'zim shaxsan Qo'qonda Akbar Islomov ko'chada istiqomat qilaman. Ko'cham Akbar Islomov O'zbekistonda ichki ishlar komissarligini tashkil qilgan, o'z paytida hozirgi Milliy universitetda rektor bo'lgan odam, lekin aksariyat qo'qonliklar deyarli bilmaydi. Mana Bahrom aka o'zlari tadqiq qildi, o'sha gruzin millatiga mansub o'sha Ketevan Islomov bilan bir chiroyli muhabbati bo'lgan, chiroyli faoliyati bo'lgan, lekin aksariyat qo'qonliklar deyarli bilmaydi. Bu mana shu narsa faoliyat yanada kengaydi va tarixiy shaxslar nafaqat faxriyat beradi, balki odamga siz aytayotgandek mas'uliyat zimmasini yuklaydi. Ya'ni o'sha shaxslarni davomchisi bo'lish, o'sha shaxslarga bir munosib izdosh bo'lish degan bir mas'uliyat, katta bir mas'uliyat yuklaydi. Va o'sha har bitta ish qilayotgan paytda ham agar o'zida bir ongli inson sal bo'lsa ham xulosa qiladi. Ya'ni o'sha to'g'rimi, noto'g'rimi degan ma'noda. Va o'sha men o'ylayman, nafaqat bu butun respublika bo'ylab o'sha siyosiy qatag'on bo'lgan yoki jayatlarni nomini qo'yilishi, abadiylashtirilishi yoki qaysidir ko'rinishda o'sha banner bo'ladimi yoki flyerlar ko'rinishida targ'ibot qilinishi, bu o'sha yoshlarni bugungi o'sha vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda eng katta bir targ'ibot, tashviqot quroli bo'ladi deb ayta olamiz. Men shunga qo'shimcha qilmoqchiman. Bu band kiritilishi juda ham o'rinli deb bilaman. Birgina misol tariqasida keltirib o'tmoqchiman. Boshlang'ich ta'lim, ya'ni 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan bizning o'qish kitobi deymiz yoki bo'lmasa alifbey kitoblari. Ana shunda Shokirjon Rahimiy, mana biz uchun, shu davra uchun yoki bo'lmasa bir qancha olimlarimiz uchun tanish Shokirjon Rahimiyning kimligi. Lekin hozirgi kunda dars berayotgan muallimlarimizdan Shokirjon Rahimiy kim desiz bilmaydi. O'sha aynan boshlang'ich ta'limda. Lekin ana shu boshlang'ich ta'limda o'qish kitobiga Shokirjon Rahimiyning she'rlaridan misollar keltirilgan. Endi biron bir shaxs haqida uni she'ri yoki maqolasi, biron bir asarini, hikoyasini o'tayotganingizda o'sha shaxs maqola muallif haqida ta'rif keltirishingiz kerak, kimligini tanishtirishingiz kerak. O'qituvchi o'zi bilmaydi, o'quvchilar endi ularga tabiiy savol tug'iladi. Endi mana shunday qarorni bandi mana shu savollarga javob beradi degan umiddaman. Ya'ni Shokirjon Rohimiy kim bo'lgan? Ya'ni Toshkentlik jadidlardan biri, yirik ko'zi ko'ringan ma'rif vazirlaridan. Bitta narsa, shundagi bilamiz, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p ommalashyapti, hali qitmir savollar berishadi. Masalan, Sobir Rahim kim bo'ldi degan payt tuman dedi bittasi. Mana shunaqa ijtimoiy tarmoqdagi shu hali qitmir savollarga ham menimcha asosli mana targ'ibot natijasida yoshlarimiz orasida bir asosli javoblar bo'ladi, mantiqli javoblar bo'ladi va bunaqa ijtimoiy tarmoqdagi videolarni soni ham kamayadi yoki o'rinli asosli ilmiy javoblar yoshlarda men umid qilaman bo'ladi, xudo xohlasa. Sizni gapingizga mana arxiv manbalarining ochilishi boshqa ilm tarmoqlarining ham rivojlanishi va shu paytgacha biz to'g'ri degan ilmlarning aslida unday bo'lmasligiga bir sabab bo'lib qolay ekan. Boburshunoslikda biz bilamiz, o'zbek adabiyotida Bobur ijodini ilmiy tadqiq qilgan olim Fitrat deb qaraladi. Lekin biz ko'ryapmizki, keyingi tadqiqotlar, arxiv manbalarining ochilishi, Shokirjon Rahimiyning ijodining yuzaga chiqishi yo'q Fitrat emas ekan. Bobur haqida dastlabki maqolalarni yozgan Shokirjon Rahimiy ekan. Bu bo'yicha men bir maqola e'lon qildim. Albatta, jadidshunos olimlarimiz bilan bir ikkita arxiv manbalar maqolalarni topdik. Ko'ryapsizmi? Bu narsa
Yana bir masala, biz avloniyni men shu shaxsan bilmaganman. Bobur ijodiga murojaatlar bor ekan. Bilamiz bir muddat o'sha Afg'onistonga elchilik safarida shu bo'yicha ham Boburning o'sha qabriga borib boshqa qilgan. Bu masalalarda ham o'sha Abdulla Avloniyning qaydlari bugun arxiv manbalarida bor ekan topdik. Ko'ryapmizki, arxiv manbalarining ochilishi, chuqurroq o'rganilishi boshqa ilmiy sohalarga, boshqa bir yo'nalishlarga ham yangiliklar beryapti-da. Endi targ'ibot masalasini kun tartibiga masalan qo'ydik. Jadidlar o'z platformasini boyitish materiallar bilan dedik. Buni O'zbekiston Fanlar Akademiyasi tarix instituti olimlari zimmasida juda ko'p ishlar bor. Bu bo'yicha ham biz turkum suhbatlar uyushtiryapmizki, hali bu, demak, qaror hali yillar mobaynida mana shu ilmni rivojlantiradi. Biz ko'pincha bugun endi global dunyoda haligi TikTok deydi, boshqa internet ta'sirida yoshlarimizda o'zlariga ideal qilib qanaqadir bir jinoyat odamlariga ta'assub qilibmi yoki bir multfilmlardagi bir qahramonlarga ta'assub qilibmi yoki bir futbol yoki bir mashhur badavlat insonlarga ta'assub qilibmi, san'atkorlarga ta'assub qilibmi, ko'proq o'shalarga o'xshashga harakat qilib qoldida, chunki ular ko'proq o'zlarini targ'ib qilar ekan. Va natijada marrani juda kichkina olganligi ma'lum bo'lib qoladi. Ular o'ylaganday odam emasliklarini ma'lum bir vaqtdan keyin ko'rib qoladi. O'sha san'atkorning, o'sha sport odamining keyinchalik esa ular o'sha umrining bir qismini yo'qotganligini anglab qoladi. Lekin mana shu ko'rgazmada hozir endi o'zim istabmi-istamay borib qolyapman-da. Nima bo'lyapti ekan deb bir kuni borsam boshqa rus millatiga mansub qiz bilan ota xat yozishyapti. Endi u yerda bir burchak qo'yib qo'yganmiz, hayron bo'ldim, nima haqda yozyapti ekan deb. Ular ham shunday nima qilib kelishib yozyapti. Ingliz tilida yozyapti. Amerikada davlatmand bir do'stimiz bor, farzandlarini olib kelgan ekan, nega men yozmayman deb ular ham yozishibdi. Shunday mazmunli, shunday nimaki, endi otalar yozyapti. Kecha Jamshidbek Muslimov yozayotganini ko'rib qoldim. Chunki bir yarim soatning ichida u hech kim sizga hech narsa demaydi. Tomoshabin mediatorlar faqat kuzatib turadi. Lekin faqat bitta ishni qilasiz, siz ko'zni ko'rasiz, quloqingizga uning ovozi xat o'qilaveradi. Xatda o'qish jarayonida shu kelasiz. U Toshkentdan Berlinga, Geydelbergdan Toshkentga, Moskvadan Toshkentga, Anqaradan Berlindan Anqaraga yozilgan xatlar. Otaning farzandga, farzandning ustozga yozgan xatlari. Lekin ularning keyin yozib qo'ygan umrlari 35 yil, 30 yil umrlar. Lekin 5 yil davomida qilgan ishlari xuddi poyezdday o'tayapti. Qisqa muddatda kecha o'sha qo'shib ho'kiz bilan qo'shayotgan xalq joyda, demak, katta-katta elektra o'sha geslar, katta-katta kombinatlar, juda ham katta 10 minglab kishilab ishlaydigan zavodlar qurilyapti. Medinistga o'xshagan binolar xuddi Peterburg, Moskva tipida emas, Berlin tipida qurilyapti. Bu narsalarni ko'rasiz va ularning, demak, ayanchli qismati. Lekin ularning qismati ayanchli emas. Lekin ularning oxirida siz sezasizki, o'sha yulduzlar orasida ularni ko'rib, demak, ular juda arzimagan, juda kam hayotdan juda katta millatga xizmat qilib ketdi. Men o'zim birinchi kuni o'sha el yurt umidi bilan xorijda o'qib, hozir ta'tilga kelgan bolalarni o'zgarishlarini ko'rdim. Kuzatayotgan hozir o'sha ota-onalari bilan borgan odamlarni ko'rdimki, xalqimizning, millatimizning ichida hali juda ham ko'p unday. Ayniqsa xorijda o'qib, ozgina shu tushungan odamlar orasida. Bugun biz 110 mingta bolamiz bor. Ulardan agar mingtasidan bitta chiqish ehtimoli bo'ladi-da, odatda misolda 100tadan bitta chiqsa qani deydi-ku. Lekin bugun mingtadan ko'p. 77-73 ming emas bugun, 110 mingta. Dunyoda 5-chi o'rindagi xorijga. Demak, bizning millatimiz bugun taraqqiyotga tashna, bugun ilmga tashna yoshlarimiz bor. Bu yoshlarning istagida mingtadan bittasi agar vatanga olib keladigan bo'lsa, dunyo ilmlarini, dunyo texnologiya yutuqlarini biz nihoyatda qisqa muddatda, jadidlar bir 20 yilni ko'zlagan bo'lsa,
agar biz yoshlarimiz qaror qilsa, undan ham tezroq dunyoning o'sha o'nligiga yaqinlashib olishimiz mumkin. Bularning kuchi, bularning shijoati, bularning g'ayrati bilan. Biz aytdik boshida, yosh millatimiz, yoshlarimiz bugun demak, mana shu ko'rgazmalar, mana shu jadid bobolarning tashviqoti bizga shunaqa mislsiz kuch-quvvat beradi bizi davlatimizga, bizi siyosatimizga, bizi qudratimizga. Shu maqsadda o'ylaymanki, mana bu amalga oshirilayotgan ishlar eng to'g'ri va eng o'sha yo'naltirilgan deb hisoblayman. Bahrom aka, ikkita masala o'ylantiradi insonni. Birinchi masala bugungi kunda tariximizga bo'lgan munosabat. Siz aytayotgan ko'rgazmalarga chin dildan istab borib, maktublar yozayotganlar ko'p. Lekin xalqimizning asosiy qismi emas ular. Bugun bizni yoshlarimiz o'qiyapti, bilim olyapti, xorijga talpinyapti, ochiq aytish kerak. Ularni qalbida, yuragida vatanga qaytish istagi bormi, yo'qmi, uni bilish qiyin. Lekin bir paytlar jadidlar o'sha Germaniyaga o'qishdan avval fitrat boshligida o'sha Samarqandga borib, Registonga borib qasam ont qasamlarini ichganligini bilamiz. Va vatanga qaytib kelib, vatan taraqqiyotini mana shu istiqlol orzusini amalga oshirish ontlarini bilamiz. Bugun mana shu ikkita masalani yechimi qanday bo'lishi kerak? Men o'zim ham hali yoshman va mana o'zimga bir qancha maqsadlarni qo'yganman. Xususan ko'rishimiz mumkin, ko'pchilik yoshlar mablag' iqtisodiy tomonlama chet elda nima deydi, qanchadir ish haqqiga ishlash orzu qiladi. Ularni ko'zida bu pulni juda ham katta tuyuladi. Lekin men o'zim oldimga o'sha yoshlardan bittasi deb maqsad qo'yganman. Hozir arxiv sohasi bo'yicha ketayotgan bo'lsam, chet elda magistratura va doktorantura yo'nalishlarida o'qib, chet eldagi arxiv hujjatlarini o'zimizga olib kelish va arxiv sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha o'z oldimga maqsadlar qo'ygan. Buning uchun hozirda o'sha til bo'yicha kurslarni o'qiyapmiz. Xudo xolasa shu 2025-26 yillarga magistratura, undan keyin doktorantura yo'nalishlarida faoliyatni davom ettirish maqsad qilganmiz. Ammo bitta narsa, 2022 yil o'zim arxivga ishga kirgan bo'lsam, bu yerda men biror-bir mablag' evaziga emas, mana shu sohani rivojlantirishga e'tibor qaratilishini juda ham xohlayman. Chunki oldinlari arxiv ko'pchilik biladi, arxivlar oddiy hujjatlar chang bosgan yer, boshqa deyil. Lekin aslida arxiv bu katta meros, katta xazina desak ham bo'ladi. O'zbekistonni eng katta xazinasi hisoblanadi. Chunki tarix bo'lmasa kelajak bo'lmaydi. U tarixni ochish biz yoshlarni qo'lida. Va umid qilaman, men yoshlarni ham o'zimga jalb qilaman. Hozirda ham tashkilotda ham bir nechta yoshlar mavjud. Ular ham hozirda o'sha o'z sohasida faoliyat olib borishi istagida. Biz men o'zim tashkilotda shunaqa muhit yaratilganki, ustoz shogird an'analari juda ham yaxshi rivojlangan. Bir xil tashkilotlarga boramiz, ularga ish o'rgatish bo'yicha muammolar keltirib chiqaradi. Lekin O'zbekiston Milliy arxivida ko'rayapman 40 yil, 50 yil stajga ega xodimlar bor. Biz ulardan o'rganib, ularni bergan bilimlarini olib, o'zimizga ko'nikma hosil qilib, kelajakda agar shu etapda rivojlansak, o'ylaymanki, arxiv sohasi ham rivojlanadi. Arxiv sohasi rivojlangandan keyin eng katta yutuq bu tarixchilarga bo'ladi, chunki ular tarixchilar shu ma'lumotlarni ochish orqali yangi tarix yoritib beradi. Bu esa o'sha kelajak avlodlarga to'g'ri tarixni targ'ib etishga olib keladi. Bugun bizning maqsadimiz, davlatimiz oldida turgan eng katta bosh maqsadlardan biri bu tariximizni o'rganish deyapmiz. Olimlar ishlayapti, qator-qator asarlar chiqyapti, monografiyalar chiqaryapti, fundamental tadqiqotlarni amalga oshiryapti. Buning uchun barcha sharoitlar bor. Lekin zamirida baribir bularning natijasi xalqimiz bilishi kerak, yoshlarimiz bilishi kerak. Chunki bu yigitimiz aytgandek, yoshlar tarixni yaratadi. Yoshlar tarixni targ'ib qiladi degan maqsad bor. Siz yoshlar bilan ko'p ishlaysiz.
oliy ta'lim muassasalarida dars berasiz. Bugun yoshlarimizda nima yetishmayapti? Umuman shu savolni shunday qo'ysak to'g'rimi yo'qmi? Tariximizga bo'lgan munosabat masalasida. Ular bugun qay darajada biz aytayotgan mana muhokama qilyapmiz. 19. asr oxiri deyamiz, 20. asr boshida xalqimiz hayotidan kechgan voqeliklar, qatag'on qurbonlari, siyosiy qatag'onga uchraganlar, ularni taqdiri, unga bo'lgan bugun davlatning munosabatlari haqida barchalaringiz, olimlar kuyib pishib gapiryapti. Lekin boshqa soha vakillari, yoshlar nigohida qaraylik, ular bu jarayonlarga munosabat qanday, ko'tarilish bormi yo'qmi? Yoshlarni bir orasida ularga dars beruvchi bir ustoz sifatida gapiring. Xo'p, bugungi yoshlar juda ham baxtli yoshlar deya olaman. Chunki bir ozgina o'zimizni davrimizga qaytaylik, o'qishga oliy ta'lim muassasasiga topshirmoqchi bo'lsak, faqatgina birgina oliygohga topshirardik, kirolmasak, shu bilan keyingi yilga qolardi. Hozirgi yoshlarimiz bitta yo'nalishda, adashmasam 5ta oliy ta'lim muassasasiga kirish imkoniyati bo'ladi. Qaysinga bal yetsa, shunga topshiradi. Agar undan ham yiqiladigan bo'lsa yoki kirolmaydigan bo'lsa, xususiy oliy ta'lim muassasalar. Ular uchun juda ham keng imkoniyatlar yaratilgan. Ularda endi o'sha tarix fanidan yoki O'zbekiston tarixidan dars berish, ta'lim berish jarayonida ularda intilish bor, qiziqish bor, faqatgina hamma sharoit yaratilgan o'ziga bog'liq yoshlarda. Ya'ni mana shu imkoniyatlardan foydalanish kerak bo'lgan o'ziga bog'liq jihatlari juda ham ko'p. Chunki mana bugungi kunda aytayapmiz, biron bir o'sha tarix yo'nalishida tadqiqot olib bormoqchi bo'lsangiz, arxivlarni ochiqlanishi yoki bo'lmasa o'sha kutubxonadagi butun imkoniyatlardan yoki bo'lmasa o'sha turli muzeylardan, tarixiy muzeylar, O'zbekiston o'sha qatag'on qurbonlar xotirasi muzey fondlaridan, jamiki muzey deymizmi, kutubxona deymizmi, arxiv deymizmi, hammasidan foydalanish imkoniyatlari ochiq. Faqatgina o'zlari harakat qilish kerak. Albatta. To'g'ri aytyapsiz, o'zi mamlakatimizda o'sha vatanimizning milliy istiqloli, xalqimiz ozodligi uchun kurashib, shu yilda jonini fido qilgan o'sha siyosiy qatag'on qurbonlarining hayoti va ijodini o'rganish mustaqillik yillarida, ayniqsa keyingi yillarda bu masala tobora kengayib boryapti, asosiy e'tibor markaziga bo'lyapti va men o'ylaymanki, muhtaram prezidentimizning siyosiy qatag'on qurboni bo'lgan yurtdoshlarimiz hayoti va faoliyatini o'rganish, targ'ib etish hamda ularning xotirasini abadiylashtirish borasidagi ishlarni kengaytirish to'g'risidagi bu qarori mana shu avvalgi qilingan ishlarning bir mantiqiy davomi va tarixiy bir qaror desak xato bo'lmaydi. Zero bu bo'yicha juda ko'plar ishlar qilinyapti, muzeyshunoslik sohasida, viloyat markazlarida, oliy o'quv ta'lim muassasalari bir huzurida qator o'sha muzeylar barpo etilganligi, bugun ular keng faoliyat ko'rsatayotganligi, xotira kitoblarini eslab o'tyapmiz. Bu xotira kitoblari ham chiqishi o'sha joylarda tug'ilib faoliyat ko'rsatgan tarixiy shaxslarimizni nomini xalqimiz orasida yoyishga bir asosiy bir o'rin tutadi deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Endi bu mavzu juda katta mavzu. Bu mavzuda hali juda ko'p O'zbekiston tarix telekanalida ko'p ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Sizlarga bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganligingiz va bildirgan qimmatli fikr mulohazalaringiz uchun katta rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga aslo befarq bo'lmang. Xayr, omon bo'ling.